birinchi savol tahlili besh butun litr ammiak va is gazdan iborat gaz aralashmasining massasi 5.35 butun tashkil qilsa aralashmadagi is gazning hajmiy ulushini foizda aniqlang Xo'p, bizda ikki xil gaz berilgan demak biri ammiak ikkinchisi esa is gazi ikkisini umumiy hajmi besh butun olti litr ekanligi haqida ma'lumot aytilyapti normal sharoitda albatta va ikkisining birgalikdagi og'irliklarining yig'indisi besh butun o'ttiz besh gramga teng endi bunday tipdagi masalalarni ikki xil holatda yechim qilishligimiz mumkin ya'ni biri matematik usul bilan ya'ni nima qilamiz buning uchun mana bu besh butun litr gazni normal sharoitda yigirma ikki butun litrga teng bo'lganligi uchun shuni bo'lamiz 0.25 mol ekanligi kelib chiqadi demak ammiak va e, uglerod ikki e, mollarini yig'indisi 0.25 mol faqat e, bizda aniq bilmaymiz masalan ammiak necha mol shuning uchun men buni e, si xmo is gazini esa igrik mol qilib belgilab olaman birinchi e, usul bo'yicha endi bu yerga tenglama tuzamiz Ene, bu Xoop, ya'ni qanday tenglama bo'ladi bu yerda xo'p x molni ammiakni molyar massasiga ko'paytiramiz ya'ni bu yerda o'n yetti ammiakniki o'n yetti x plyus skazniki yigirma sakkiz malar massasi yigirma sakkiz ygrk teng ularning massalarini birgalikdagi og'irligi besh butun o'ttiz besh grammga teng endi Uh, ularni mollari x va y ni birgalikdagi moli 0.25 uh, butun yigirma teng Xo'p, ikkisini endi mana bunday qilib uh, tenglama bo'yicha ishlaydigan bo'lsak bu yerda xo'p, biz tanlab olishligimiz kerak yo x ni yoki y ni yo'qotib yuborishligimiz kerak bo'ladi men masalan bu yerda x ni yo'qotishni niyat qildik demak bu yerda 17 ni umumiy ko'paytuvchi qilib olasiz natijada yuqoridagi qism hech qanday o'zgarishsiz qoladi ya'ni 17x +y -y qisimesi, 17 x 28y sakkiz yg teng besh butun pastki qism esa hammasi 17 ga ko'paytiriladi ya'ni 17 x bo'ldi bu ham past 17y ygk teng nol butun ham 17 ga ko'paytirishimiz kerak bo'ladi ko'paytiramiz demak 17 ga 425 g. Xo'p, endi shu yerdan ayirish usulidan foydalanadigan bo'lsak mana bu 17 lar qisqarib ketadi 28 bilan 17 ni farqi esa demak bizga 11 bu kelib chiqib beradi demak 11 y teng mana bu ikkalasini og'irlig'i 535 bilan 425 yu 535 to'rt yuz yigirma beshni sak bir butun bir kelib chiqar ekan mana bir butun bir yrkni qiymati esa bir butun birni o'n birga bo'ladigan bo'lsangiz nol butun o'ndan bir mol siz x ni mol qilib belgilagansiz shuning uchun mana bu yerda nol buo'ndan bir mol kelib chiqdi x ni qiymati qanday bo'ladi x va y birgalikda nol yigirma besh edi x esa nol butun o'n besh mol ekanligi kelib chiqadi ya'ni nol birni olib tashlashligimiz kerak ho'p aralashmani tarkibidagi is gazining hajmiy ulushini foizda aniqlang yaxshi biz oxirgi yechimni qilmay turamiz sababi ularni aniq mana x va y yrikni mollari topib olinib bo'lindi shu joygacha ikkinchi usul bilan ham topsa bo'ladi ya'ni ikkinchi usul mana sizga buni birinchi usul deb oladigan bo'lsak ikkinchi usul bu qanday bo'ladi besh butun olti litr agar gaz bo'ladigan bo'lsa ularni birgalikdagi og'irliklari besh butun o'ttiz besh grammga teng endi bir mol gazlar yigirma ikkiyu o'ndan to'rt litr bo'lganligi uchun yigirma ikki to'rt litrga nisbatan qancha deb oladigan bo'lsak ikkala gazni o'rtacha og'irligi kelib chiqadi endi o'rtacha og'irlik biridan katta biridan esa kichik og'irlikka ega bo'ladi mana yigirma bir butun to'rt gramm bizda qaysi gazlar bor desa bittasi ammiak gazi ikkinchisi si gazi bo'lganligi uchun buniki o'n yetti og'irlikka ega bunisi yigirma sakkiz maar massaga ega shuning uchun ikkalasini o'rtasida mana yigirma bir butun to'rt gramm o'rtacha massa turibdi endi diagonalga qo'ydik mana diagonal bo'yicha 28 dan yigirma bir butun to'rtni olib tashlaydigan bo'lsak mana diagonal bekorga diagonal emas uni ayirmasi mana işte bunday ko'rinishda bo'lish kerak bo'ladi 28 dan yigirma biru to'rtni olib tashlasak <coughs> bizda oltiyu olti kelib chiqadi endi yigirma biru to'rtdan o'n yettini olib tashlaydigan bo'lsak to'rt butun to'rt endi mana bu yerda chiqayotgan oltiyu olti va to'rtu to'rt bu ammiak va is gazining hajmiy nisbatlari bo'ladi gazlarda diagonaldan hajmiy nisbatlar kelib chiqadi oltiyu oltiga qo'shamiz demak to'rt butun to'rtni jami bo'lib mana o'n bir mol o'n bir mol bo'lganda to'rtu to'rt moli is gazi oltiyu olti moli ammiak bo'lar edi yoki 11 litr gaz aralashmasi bo'lganda 4.4 litr iski gazi 6.6 litr ammiak bo'lgan bo'lar edi sababi iski nimada gazlarda hajmiy nisbat bilan mo'l nisbat bir xil qiymatga ega sizga aytyaptiki aralashmadagi is gazning hajmiy ulushini toping deb aytilgan hajmiy ulushga nisbatan oladigan bo'lsak mana buni yuz foiz qilib turib mana bunday qilib topsangiz yaxshi vaqt ketkazmaysiz ya'ni yuzni ko'paytirasiz to'rti türü to'rtga bo'lasiz demak o'n birga qirq foiz kelib chiqadi bu yerdan demak qirq foizi bu oltmish foizi esa ammiak bo'ladi mana shunday qilib topsangiz ham bo'ladi yoki alohida alohida qilib topsangiz ham bo'ladi ya'ni qanday o'sha oltiyu oltiga to'rtu to'rt o'n bir bo'lsa sizda o'n bir mol emas besh butun olti litr bo'lganligi uchun qanchadan deb proporsiya qiladigan bo'lsangiz ham besh butun olti litrni ko'paytirasiz to'rt butun to'rtga bo'lasiz o'n birga bo'lsangiz ikki butun yigirma to'rt litr kelib chiqadi ish ko'payadi buyerda ikki butun yigirma to'rtni umumiy hajm besh butun olti litrga bo'lib foiz topishingiz kerak bo'ladi bu yerdan ham baribir yana qirq foiz chiqadi undan sizga foiz so'rasa yuzga nisbatan qancha qilib qo'yavering agar sizga haqiqatdan hajmini so'rasa mana bu ishni qilasiz aynan iskazini gazini hajmini so'rayotgan bo'lsa ho'p endi mana bu masalamizda bu yakunlab yakunlamadik sababi ikkinchi usulni ko'rsatishlimiz kerak edi mana shu joygacha bo'lgan holatda endi bu yerda nima qilasiz desa umumiy molingiz nol butun yigirma besh mol, mol bo'lganligi uchun siz umumiy molni 0.25 mol deb turib buni 100% ichida syazini moli ya'ni igrikni moli 0.15 bo'lganligi uchun e, 0.1 bo'lganligi uchun qancha qiladigan bo'lsangiz bu yerdan ham 40% foiz chiqaveradi biz mol ulush topyapmiz lekin mol ulush hajmiy ulush bilan e, bir xil qiymatga ega bo'ladi menimcha shu ikkala usul sizga tushunarli e, bo'ldi davom ettiramiz ikkinchi savol tahlili o'n bir butun ikki litr normal sharoitda azot biroksidi va xlor biroksiddan iborat gazlar aralashmasini massasi o'ttiz to'rt butun to'qqiz grammligini aytilyapti va bu aralashmadagi xlor biroksidning massa ulushini albatta foizda aniqlashligimiz kerak bo'lar ekan demak bizga berilayotgan qiymatlar umumiy holatda hisoblanadi ya'ni o'n bir butun ikki litr ikkala gazning ham hajmi shuning uchun uni yigirma ikki to'rtga bo'lib molga aylantiryapmiz deak noluu o'ndan besh mol ho'p ikkalasini birgalikdagi og'irligi esa o'ttiz to'rt butun to'qqiz gramm endi mana shu holat bo'yicha biz x mol azot broksidiga y mol xlor broksidiga beramiz sababi aniq bular necha moldan ekanligini bilmaymiz lekin ikkinchisini ikkalasini yig'indisi nolutun o'ndan besh mol ekanligini bilamiz shuning uchun kx plyus y tenglamamizda nol butun o'ndan besh ygrik nolo'dan beshni o'ziga <KaSM2> 44x ixs pilyus bu xlor broksidning malyar massasi va uni moliga ko'paytiryapman 44x ix pilyus sakson yetti xlor biroksidning malyar massasi uni moliga ko'paytiramiz y ab, edisteri, ga. hop shu qiymat o'ttiz to'rtu to'qqiz grammga teng bo'ladi ho'p bu sistemani ishlash uchun yuqoridagi qismni pastki qismga tenglashtirib olamiz ya'ni biz 40x ni yo'qotmoqchi bo'ldikda tepani butunlay qirq to'rtga ko'paytirib chiqyapmiz har birini qirq to'rt ix qirq to'rt ygrk yigirma ikki chiqyapti mana nol beshni qirq to'rtga ko'paytirganimizda endi ayiruv usulidan foydalanadigan bo'lsak mana bu ikkala qirq to'rt dimaa bir biridan ayrilsa qolmadi hech narsa ho'p mana bu qirq to'rt ygr sakson yetti ygrk bir birini kattasidan kichiga sakson yettidan qirq to'rt ayrilyapti qirq uch o'ttiz to'rt to'qqizdan yigirma ikki ayrilyapti o'n ikkiyu to'qqiz igrikni qiymati nol uch nolga teng sababi o'n ikkiyu to'qqizni qirq uchga bo'lasiz endi bizda irik bu aynan shu xlor biroksidini moli edi shuning uchun men og'irligini topishdaya'ni malyar massasini buni moliga ko'paytiryapmiz nol uch molga yigirma olti butun bir gramligi aniqlanyapti mana moli ya'ni nol o'ndan besh moldan nol uchi bunga tegishli nol butun ikkisi azot biroksidiga tegishli ekanligi aniq bo'ldi og'irliklardan ham aynan yigirma oltiyu bir grammi xlor biroksidiga tegishli ekanligi demak hisob kitoblarda aniqlanyapti puni massulushini topadigan bo'lsak yigirma oltiyu birni umumiy massa o'ttiz to'rt to'qqizga bo'ladigan bo'lsak bu yerda yetmish to'rtu yetmish sakkiz foiz bilan bizda to'g'ri javob a bo'lib chiqyapti uchinchi savol tahlili sakkiz butun to'qson olti litr xlor bir oksidi va xlor uch oksididan iborat bo'lgan gazlar aralashmasini umumiy og'irligi ho'p qirq bir butun ikki gramm bo'lsa demak aralashmadagi xlorbroksidning broksidning shuni ulushini foizni topshirig'i qo'yilyapti demak mana biz ikkisiga ham alohida alohida qilib ajratib olyapmiz ya'ni x mol xlor broksidi yrik mol xlorni uch oksidi qilib ajratib oldik va x va y mollarni yig'indisi not o'ndan to'rt moll mana sakkiz yuz to'qson olti litr ekanligidan yigirma ikki to'rtga bo'lib olyapmiz bu haqida yuqoridagi masalalarda ham qisqacha to'xtaldik ho'p ikkinchi holatda x mana xlor broksidning malar massasi bir yuz o'n to'qqiz xlor uch oksidniki y-larga ko'paytirib demak qirq biru ikki grammga tenglashtirdik tenglamani tuzib oldik va e'tibor bering mana bizda mana shu yerda xlor bir oksidining e, masulushini topishlik e, topshirig'i qo'yilgan bizda xlor bir oksidi bu x bo'ladi biz masalada x ni topib olsak ikkita ish qilmaymiz-da, sal osonroq bo'ladi o'zimiz uchun y topadigan bo'lsak x dan y ni ayirib tashlashimizga to'g'ri keladi endi mana bu holatlarda katta muammo keltirib chiqarmasligi mumkin lekin ba'zi masalalarimizda x va yigrklar turli xil qiymatlarga masalan uch x plyus ikki y teng nol o'ndan to'rt bo'ladigan bo'lsa sizda x chiqadigan bo'lsa sizga y kerak siz unda adashib qolishingiz chalg'ib qolishingiz mumkin bo'ladi u haqida ham sizga keyingi masalalarimizda qisqacharoq to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilamiz ho'p endi qarang xullas bu yerda 119 yuz o'n to'qqizni olyapmiz sababi yikni yo'qotib yuborsak biz x ni topamiz ho'p 100 yuz mana bir yuz o'n to'qqizga yuqori qism hammasi ko'paytirib chiqilyapti ho'p pastdi qismga tegmadik ayiradigan bo'lsak o'ttiz ikki ix teng oltiyu to'rtga teng bo'ldi ixs teng nol o'n ho'p agar X 0.2 ikki mol bo'ladigan bo'lsa u xlor broksidi malyar massasiga ko'paytiramiz o'n yetti yu to'rt gramm ekanligi aniqlanyapti mana bu qirq bir butunikki gramni ichida o'n yettiyu to'rt grammi xlor broksidi massal uchun demak o'n yettiyu to'rni umumiy massa qirq bir butun ikkiga bo'lib yuzga ko'paytirib qo'yaberamiz demak bizda qirq bilan to'g'ri javob d bo'lyapti to'rtinchi savol qirq ikki butun ellik olti litr demak bizga fosfir bilan demak ammiakdan iborat bo'lgan gazlar aralashmasini berilyapti umumiy hajmi qirq ikki butun ellik olti ho'p endi ikkalasini birgalikdagi og'irligi esa o'ttiz yetti butun to'rt gramm endi qarang mana shu ikkalasini tashkil qilsa aralashmadagi vodorod massasini aniqlang degan savol qo'yilyapti bu biz masalalarni tuzayotgan paytimizda demak ko'p tomonlama o'ylaganmiz ya'ni ba'zi masalalar sizni fikrlash darajangizni e, yuqoriga ko'tarishlik uchun mo'ljallangan savollar ham bor ya'ni masalalarda aynan unga yuz foiz to'g'ri yechim qilish kerak degani emas agar siz tez ishlaydigan bo'lsangiz unga turli xil oson agar fikrlaydigan bo'lsak nihoyatda ham qulay holatda shu masalani yechimini ham qilmasdan turib e, javob topsa bo'ladigan savollar ham qo'yilgan bu yerda aynan shunaqa demak ozgina fikrlash kerak bo'lgan savol endi agar siz bu to'g'ri yechim qilaman desangiz ham qilaverasiz ya'ni yigirma ikki to'rtga bo'lsangiz mana buni moli chiqadi ya'ni qirq ikki butun ellik oltini bo'lasiz yigirma ikki butun o'ndan to'rtga bir butun to'qqiz nol qarang bir butun to'qqiz mol og'irligi o'ttiz yettiyu to'rt ikkalasini yana x y ya'ni bundan avvalgi uchinchi to'rt ikkinchi birinchi masalalarimiz kabi yechim qilsangiz bo'ladi lekin bu yerda men fikrlash kerak bo'lgan joyi qayerda deydigan bo'lsak mana bu yerda qarang bir mol posfinni tarkibida ham uch gramm vodorod bor bir mol ammiak tarkibida ham uch gramm vodorod bor ularni mol nisbatlari qanday bo'lishidan qat'iy nazar bir molida uch gram bo'laveradi bu gazlar aralashmasini agar umumiy bir, bolsam, gram, e, Sebab, bir, endi, bolsak, bir mol deb oladigan bo'lsam yuz foiz uch gramm vodorod mavjud bo'ladi buni ichida sababi ikkisini ham tarkibida bir xil miqdorda vodorodlar borligi uchun endi shundan kelib chiqadigan bo'lsak bizda bir butun to'qqiz mol bormi demak bir molida agar aralashmani bir mol deb oladigan bo'lsam uch gram vodorod bo'ladi bir butun to'qqiz molida qancha bo'ladi deb aytadigan bo'lsak demak biru to'qqizni uchga ko'paytirib qo'yishim kerak bo'ladi tamom demak bizda besh butun o'ndan yetti gram kelib chiqar ekan to'g'ri javob bor bizda mana a yechim qilishni hech qanday bu yerda ahamiyati emas ahamiyatga ega emas mana shu holatda ham qilsa bo'ladi beshinchi savol tahlili yigirma oltiudan sakkiz litr vodorod sulfid bilan oltin gur tiroksiddan iborat aralashmani umumiy og'irligi ellik besh butun sakkiz gramm ekan aralashmani kislorodli massasini aniqlashimiz kerak bu aralashmai tarkibidagi yaxshi demak endi e, bu ikkinchi usulimizdan foydalanamiz ya'ni yuqoridagi birinchi masalalarimizda sizga e, masalani ikki xil holatda yechim usulini o'rgatgan edik ho'p shu holatdan biz ikkinchi usuldan foydalanyapmiz ya'ni umumiy mol bir butun ikki mol bo'ladigan bo'lsa umumiy yoriglik ellik besh butun sakkiz gramm bir moliga nisbatan qanday mol bo'lishidan qat'iy nazar bir molga nisbatan to'g'irlab olamiz bir moliga nisbatan qancha demak o'z öz o'zidan qirq olti yarim gramm kelib chiqadi bu qirq olti yarim gramm ikkita gaz uchun o'rtacha og'irlik hisoblanadi qirq hmm, olti yarim gramm sababini qarang mana vodorod sulfiddan katta og'irlikka ega malyar massasidan oltin trokid kichkina malyar massaga ega shuning uchun demak diagonal usuldan foydalanadigan bo'lsak qirq olti yarim grammdan o'ttiz to'rtni olib tashlab turib uni diagonalga ya'ni mana bu yerga o'n ikki yarimni keltirib chiqaramiz mana bu yerda ham oltmish to'rtdan qirq olti yarimni ayirib turib uning diagonaliga o'n yetti yarimni yozamiz yig'adigan bo'lsak o'ttiz mana bu chiqayotgan o'n yetti yarim bilan o'n ikki yarimlar bular hajmiy nisbatlar yoki mol nisbatlar endi sizda umumiy o'ttiz bo'ldi lekin haqiqiy masalada bir butun ikki mol ekanligi aniq endi shuning uchun bir butun ikki mol bo'lsa unda oltingur troksidning moli qancha bo'ladi deb proporsiya qilamiz mana bu yerdan demak bu yerda nol o'ndan besh mol kelib chiqyapti bir mol oltingur turoksidi tarkibida ko'rib turganingizdek ikkita kislorod borligi uchun o'ttiz ikki gramm og'irlikka ega yarim mol oltingur turoksidni tarkibida esa o'n olti gramm kislorod bo'ladi bizda to'g'ri javob a o'n beshinchi savol tahlili o'n besh oltmish sakkiz litr normal sharoitda karbont agedrit azot va propan gazlari aralashmasining massasi yigirma to'rt bu to'rt gramm keladi bu aralashmadagi azot gazi massasini aniqlashligimiz kerak bo'lar ekan ho'p e'tibor qaratadigan bo'lsak bizda o'n besh oltmish sakkiz litr uchta gaz uchun berilyapti demak o'n besh oltmish sakkiz litrni tezda demak yigirma ikkiyu to'rt litrga bo'lib olsak biz uni molni topib olgan bo'lamiz o'n beshutu oltmish sakkizni bo'lamiz demak yigirma ikki butun o'ndan to'rtga nol butun o'ndan yetti mol endi masalaga qarang demak bizda birinchisi karbonat angidrid ikkinchisi azot va uchinchisi propan endi bir ko'rishda mundoq olib qaraydigan bo'lsak mana bunisini nol butun o'ndan yetti mol deb olyapmiz mana bularni esa umumiy birgalikdagi og'irligini esa yigirma to'rt to'rt gramm bir qaraganda masala uchta noma'lumligga o'xshaydi e, siz e, bu uchta noma'lumli masala lekin ikkita parametr berilyapti nol yetti yigirma to'rtu to'rt degan xayolga borishingiz e, hojati yo'q sababi masalaga yaxshilab e'tibor qaratadigan bo'lsak bu yerda ikkita gazni og'irliklari o'zaro teng ya'ni karbonat angidritning maляr massasi qirq to'rt bo'lsa propanni ham malяр massasi qirq to'rtga teng umumiy sistema masalasini ishlayotgan paytimizda ikkala gaz xuddiki matematik hisob kitob uchun bitta modda hisoblanib yurib ketardi ya'ni ə, azotniki yigirma sakkiz bo'ladigan bo'lsa uchta gaz bo'lsa ham biz lekin ikkita gaz hisobida tenglama tuzsak bo'ladi endi bu masalani ikkinchi tomoni sizga yo karbontanidridni yoki propanni og'irligini top degan savol qo'ya olmaydi sababi siz hisob kitob qilganingizda x va yrilarni chiqargan paytingizda propan yoki karbotagnenning umumiy og'irlik molini topayotgan bo'lasiz og'irligini ham umumiy topayotgan bo'lasiz demak bu masalaga qanday yechim qilamiz azot gazining massasini hisobla deb aytilyapti demak bunga biz tenglama tuzamiz ya'ni karbontagedrid va propan uchun bitta x belgisini qo'yamiz ya'ni x mol bu ikkisini mollarini yig'indisi x mol plus ir mol bu azotniki mana y mol ikkisiniki x bo'ldi endi shu ikkalasini yig'indisi nol butun o'ndan yetti mol endi qarang karbontagedrid ham propan ham qirq to'rt bo'lganligi uchun qirq to'rt x pilus Dot, a endi okay. bitta azot 28 sakkiz ygrk bo'ladi va u ikkalasini og'irligi yigirma to'rtu to'rt gramm va shu ko'rinishda man sizlarga demak mana shu matematik tenglamani ishlatshligimiz kerak bo'ladi ho'p bizda azotni massasi so'ralayotganligi uchun igrigni topishimiz kerak uning uchun ikni yo'qotib yuboramiz shuning uchun qirq to'rtni umumiy ko'paytiruvchi qilib yuqoriga beramiz demak 44 to'rt x 44y to'rt yrk teng demak nol yettini ham qirq to'rtga ko'paytiradigan bo'lsak o'ttiz butun o'ndan sakkiz kelib chiqadi pastki qismga tegmayapmiz mana qirq to'rt x plyus yigirma sakkiz y teng yigirma to'rt butun to'rtga ho'p endi ayiradigan bo'lsak bu yerda mana bu xlar qisqarib ketdi qisqargandan so'ng qirq to'rt bilan yigirma sakkiz o'rtasidagi farq qoladi endi ygriklar hisobida qirq to'rtdan yigirma sakkizni olib tashlasak o'n olti ygrik qoladi mana o'n olti yrk teng endi o'ttiz butun sakkizdan ayirib tashlaymiz yigirma to'rt butun to'rtni olti butun to'rt gramm qoladi e, bunisi uchun demak yk teng bo'ladi ho'p oltiyu to'rtni o'n oltiga bo'ladigan bo'lsak nol butun o'ndan to'rt mol mana bizda azotni nimasi kelib chiqdi moli bizga azotni massasini so'rayotganligi uchun azotni malar massasi yigirma sakkiz ko'paytiramiz nolbutun o'ndan to'rt molga demak bu yerdan kelib chiqyapti 11.2 bir gram azotning og'irligi o'n bir gram ekan biza to'g'ri javob b endi shu yerda sizga karbontagdridni og'irligini top deb uh, savol qo'ya olmaydi, sababi siz uh, topishingiz mumkin bo'lgan mana shu yerda mana ig topayotgan bo'lsak x xni qiymati nechaga teng bo'ladi nol butun molga teng bo'ladi qarang ikkalasi birgalikda 0.7 bo'lganidan keyin y 0.4 uh, bo'lsa x 0.3 bo'ladi bu 0.3 ikkita gazni aralashmasi birgalikdagi mo'llarini yig'indisi shuncha shunga e, e'tibor qaratishingiz kerak endi uchinchi yana birorta bir shart bir, e, qo'shsa masalaga yoki qaysidir yana e, parametrni bizga beradigan bo'lsa biz ana undan keyin karbontagidrit bilan propanni og'irliklarini yoki mo'llarini yoki hajmlarini e, aniqlashligimiz mumkin bo'ladi o'n oltinchi savol tahlili yigirma butun o'n olti litr azot azot turoksidi gazli gáz, gazlari aralashmasini massasi 28.8 sakkiz e, bo'lar ekan, bu aralashmadagi azot dioksidini demak massasini aniqlashligimiz kerak bo'ladi Xo'p, gazni e, gazlar aralashmasini molini topadigan bo'lsak bizda nol butunmak e, nol mol chiqyapti 0.9 butun to'qqiz mol ho'p uchta gaz azot azot turuksid gazi Ularning umumiy moli shuncha og'irligi esa 28.8 sakkiz endi bu masalada azot va is gazning massalari bir xil bo'lganligi uchun matematik hisob kitob uchun bu bir xil qiymat hisoblanadi ya'ni yigirma sakkiz ikkalasini ham og'irligi shuning uchun biz bunga yigirma sakkiz x beramiz azot turoksidi esa boshqacha ya'ni qirq olti og'irlikka ega bo'lgani uchun unga y beramizda hisob kitob amallarini boshlaymiz demak doimgidek ix plyus igri nol to'qqiz yigirma sakkiz ik plyus qirq olti yg teng yigirma sakkiz sakkiz qilib tenglamasini tuzib oldik bu yerdan biz azot dioksidini ya'ni azot turoksidini topishligimiz kerak bu degani igrikni topishligimiz kerak uning uchun x ni yo'qotamiz shuning uchun umumiy ko'paytuvchi sifatida x ni pastdagi mana katta qismdagi yigirma sakkizni umumiy ko'paytuvchi sifatida olyapmiz va suratni barchasini yigirma sakkizga ko'paytirib chiqdim mana yigirma sakkiz ix yigirma sakkiz ygk va nol to'qizni ham yigirma sakkizga ko'paytirsak yigirma beshu ikki ho'p hisob kitob amallarini bajaradigan bo'lsak i qiymati nol butun ikki mol ekanligi demak kelib chiqyapti ho'p azot turoksidni moli nol ikki mol degani uning maлor massasi qirq olti bo'lsa moliga ya'ni nol butun ikki molga ko'paytiradigan bo'lsak to'qqiz butun ikki gram og'irlik kelib chiqar ekan biza to'g'ri javob a o'n yettinchi savol tahlili o'ttiz butun litr etin posfin va vodorod sulfid gazlari aralashmasini massasi 39.98 to'qqiz keladi bu aralashmadagi alkenni massaushini aniqlashligimiz kerak bo'ladi ya'ni bizda berilayotgan gazning hajmi o'ttiz bo'lgani uchun uni tezdemak yigirma ikkiyu litrga bo'lib molini aniqlab olamiz demak bizda uchta gaz 3 uchta gaz uchun mollar bir butun o'ttiz yetti umumiy og'rlig esa o'ttiz to'qqiz butun to'qson sakkiz grammga teng endi masalaga e'tibor qaratadigan bo'lsak bundan avvalgi masalalarimizda ham qildik shu holatni ya'ni maliar massalari teng bo'lgan ikkita gaz bor ya'ni fosfin va vodrod sulfit bu masalalar ko'rinishidan uch noma'lumlikga o'xshaydi lekin uch nomalumlik masala emas demak fosfin va vodorod sulfid bir xil malear massali bo'lganligi uchun hisob kitoblarda u bir modda sifatida ko'riladi endi eten demak yigirma sakkiz massasiga ega bo'lganligi uchun demak ikkita gaz deb hisoblaymiz buni va tenglama tuzib olamiz ya'ni o'ttiz to'qqiz ik plyus yigirma sakkiz ygrik o'ttiz to'rt y o'ttiz to'rt ik pilyus yigirma sakkiz ygrik teng o'ttiz to'qqiz to'qson sakkiz ik plyus yigrik shuni mana bu endi bizda alkenni massa ulushini aniqlashligimiz kerakligi uchun alken, e, alken bizda y masalamizni shart bo'yicha ham igikni aniqlashligimiz kerak bo'ladi uning uchun xlarni yo'qotishim kerak shuning uchun pastki qismga umumiy ko'paytuvchi sifatida o'ttiz to'rtni olaman o'ttiz to'rtni ga ko'paytirganda o'ttiz to'rt ixs bo'ladida yuqori bilan bir xil bo'lib mana bunday qisqartirish imkoniyati paydo bo'ladi menda shuning uchun o'ttiz to'rtni har biriga ko'paytirib chiqdik mana xullas mana bu yerdan demak igrikni topadigan bo'lsak bir butun bir mol kelib chiqadi endi qarang eendi aynan og'irligini topadigan bo'lsak moli bir butun bir mol chiqdi uni yigirma sakkiz maliar massaga ko'paytirsak o'ttiz butun sakkiz o'ttiz sakkizni jami og'irlik o'ttiz to'qqiz to'qn sakkizga bo'lsak bu yerda uning massa ulushi kelib chiqadi ya'ni nol butun yetmish yetti agar foizda so'rayotgan bo'lganida yetmish yetti foiz qilib belgilagan bo'lar edik bizda to'g'ri javob d 18. sakkizinchi savol tahlili yigirma birbuu yigirma litr e, normal sharoitda azot azot turoksidi vagaz e, aralashmasini massasi yigirma sakkiz butun sakkiz gram keladi kislorod va azot atomlari nisbatlari birga bir bo'lsa bu aralashmadagi azot massasini aniqlang sharti qo'yilgan ho'p masalada nima qilamiz bizda yuqorida ishlayotganimiz kabi Ə, azot va isgazi yigirma sakkiz bo'lganligi uchun ikkisini 28 qilib azot turksidni 1 qilib ya'ni 46 qilib x y da ikki noma'lumliga solib ishlasak ham bo'ladi lekin ikkinchi tomoni bor bizda kislorod va azot nisbatlari birga bir bo'lishligi kerak va biz chiqarayotgan nisbatda og'irlik yigirma sakkizu sakkiz gramm bo'lishli kerak bo'ladi masalada unday holat to'g'ri kelmaydi bu yerda qanday e, qilamiz unda qarang bizga birinchi berilayotgan e, birga bir nisbatga e'tibor ki bering kislorod bilan azotni biz ana shu yerdan ularni haqiqiy e, mol nisbatlari qanday bo'lganligini aniqlashtirib olamiz ya'ni azot bor azot turoksidi bor va syazi bor siz shu yerda mana bunga 1 bering bir bunga x beramiz va bu yerga y qo'yamiz endi umumiy azotlarni sonini sanaydigan bo'lsak 1 molida 2 ta azot bor plus k molda bitta azot bor ya'ni 1x bo'ladi bu azotlarni umumiy soni Xo'p, ah, endi mana bu yerda yerdachi desa kislorodlarning soniga qaraydigan bo'lsak azot 2 ta bor 2x kislorodlarning soni plyus igrkda esa nimani syaznin tarkibidai kislorodlarni soni bo'ladi mana bu umumiy kislorodlarni yig'indisi mana bu azotlarni yig'indisi bizda nisbat teng bo'lishligi kerakligi aytilyapti ya'ni o'rtaga teng ishorasini qo'yadigan bo'lsak x bu yoqqa o'tsa demak minus bo'lib o'tadi 2x minus ix bo'ladi pilyus igikga teng bu ikkiga teng bo'lib qoladi endi bundan ayiradigan bo'lsak X qoladi X plyus i mana qarang k bilan igrkni yig'indisi 2 ga tengligi kelib chiqadi endi masalaga yaxshilab e'tibor bersak x va y ygkni yig'indisi nisbatlarimiz bo'yicha 2 bo'ladigan bo'lsa umumiy aralashma 3 mol bo'lgan ekanda agar biz mana shu nisbatimizni oladigan bo'lsak agar umumiy aralashma 3 mol bo'ladigan bo'lsa buni tarkibidagi azotni massasini so'rayapti bir mol azot bor bir mol azotni no og'irligi 28 sakkiz gram bo'ladi ya'ni 3 mol mana 1 mol azot va 2 mol mana bu ikkalasi bizda aynan ikkalasini qancha qanchadan ekanligini hozircha keragi yo'q 3 mol 28 sakkiz endi e'tibor bering bizda necha mol bor aslida 0.9 mol bor 0.9 mol agar gazlar aralashmasi bo'ladigan bo'lsa demak necha mol necha gram azot borligini hisoblasak bo'ladi 0.9 ni ko'paytiramiz 28 ga. bo'lamiz demak 3 ga. 8.4 to'rt azot borligi kelib chiqar ekan bizni to'g'ri javob a endi bizda mana shu shartimiz bo'yicha ular demak 1 ga mana bu ikkalasining mol nisbatlarini bu yerda ahamiyatga ega emas lekin aniq kislorod va azot atomlarining soni 1 ga birga 1 e, ga 1 bir nisbatni tashkil qiladi и massa ham yigirma sakkiz butun sakkiz gramm bo'lishligi kerak endi sizga aynan misol uchun masalani shartidan tashqari holatga chiqyapmiz isgazini og'irligini top desa sizda umumiy og'irlik umumiy mo'l borku lekin aynan isgazini topolmaysiz bu yerda endi hisob kitob amalini ikkinchi bosqichiga o'tasiz ya'ni ikkinchi bosqich ya'ni qanday bo'ladi umumiy sakkizu to'rt gramm demak azot borligini bilsak umumiy og'irlik yigirma 28 sakkizu sakkizdan olib tashlashligimiz kerak bo'ladi sakkizu to'rt gramm azotni olib tashlasak azot turoksidi bilan is gaziga qoladi yigirma sakkiz 28 butun sakkizdan ayiramiz sakkiz butun to'rtni yigirma butun to'rt gramm ikkita gazga qoladi ya'ni biri azot turoksidiga ikkinchisi esa is gaziga qoladi endi ikkisi uchun umumiy mol kerak bizga u qanday topiladi desa qarang uch molni ichida bir mol azot bo'ladigan bo'lsa 0.9 to'qqiz molni ichida qancha azot bo'ladi 0.9 ni 1 ga ko'paytirib 3 ga bo'ladigan bo'lsangiz 0.3 mol azot bo'lgan bo'ladi endi sizda o'zi 0.9 mol azot bor edi 0.3 e 0.9 mol gazlar bor edi 0.3 mol azot bo'lsa demak qolgan 0.6 moli ikkala gaz uchun bo'ladi endi siz mana shu yerga ikki noma'lumli tenglama qo'ysangiz bo'ladi. ya'ni x plyus iri ya'ni mollar yig'indisi 0,6 mol azot to'ruksida 46 x ik y yigirma e, sakkiz igrik is gaziniki ke, ikkalasini birgalikdagi og'irligi yigirmayu to'rt gram ho'p bu yerdan endi siz misol uchun is gazini e, azot is gazini og'irligini topmoqchi bo'lsangiz i topasiz deganida endi bu yuqorini qirq oltiga ko'paytirib iksni yo'qotib yuborishingiz kerak bo'ladi

yigirma yettiyu oltidan yigirma butun to'rtni olib tashlashligimiz kerak yetti butun ikki ho'p umumiy oladigan bo'lsak yirikni qiymati yetti butun ikkini bo'lamiz o'n sakkizga nol butun o'ndan to'rt mol ana demak nol to'rt mol ıı, bu bo'lgan nol butun uch mol bu bo'lsa ikkalasini qo'shsangiz nol yettimi demak mana buni ham nol ikki mol, mol bo'lgan har birini kerak bo'lsa mo'l asl mollarini topib olsak bo'ladi sgazni og'irligini topmoqchi bo'lsangiz misol uchun nol to'rtni yigirma sakkizga ko'paytirib topaverasiz menimcha bu masalani tushuntira oldim judayam chiroyli yaxshi уровеньdagi masala bo'lgan o'n to'qqizinchi savol tahlili metanvetandan iborat yigirma ikki to'rt litr aralashmada sakkizbuu nol olti milligram elektron mavjud bo'lsa undagi gazlarning hajmi ulushini hisoblang elektronning massasi proton massasidan bir ming sakkiz yuz o'ttiz olti marta kichik yaxshi bizda demak ikkita gaz biri metan ikkinchisi etan mavjud ekan mana ikkita aralashma hop ikkalasini birgalikdagi hajmi yigirma ikkiu o'ndan to'rt litr bu ko'rinib turibdiki ya'ni yigirma ikki to'rt litrga bo'ladigan bo'lsangiz molga o'tkazib oladigan bo'lsak bir mol aralashma degani bir mol aralashmani tarkibidagi elektronlarning umumiy og'irligi 8.06 mg ekanligi chiqyapti mana sizga masalan sharti bo'yicha endi nima qilasiz unda gazlarning hajmi yurishlarini aniqlashligimiz kerak uning uchun bizga elektronlarni og'irligidan foydalanishni mol ko'rinishiga o'tqizib olish kerak bo'ladi ya'ni aytilyaptiki bu yerda proton massasidan 1836 marta kichik deb aytilyapti demak agar elektron va proton shuncha marta bir biridan farq qilsa va atom tarkibida elektronlar soni protonlarni soniga teng bo'ladigan bo'lsa men nima qilamiz nima qilaman bu yerda qarang sakkiz butun nol olti milligram elektronlarni bir ming sakkiz yuz o'ttiz oltiga ko'paytiraman ko'paytirsam demak shuncha elektronga nechi milligram proton to'g'ri kelishligi kelib chiqadi bir ming sakkiz yuz o'ttiz oltini demak ko'paytiramiz sakkiz butun nol oltiga ho'p o'n to'rt ming sakkiz yuz kelib chiqyapti mana o'n to'rt ming sakkiz yuz milligram proton kelib chiqyapti a grammga aylantiradigan bo'lsak o'n to'rt butun o'ndan sakkiz gramm bo'ladi endi bir mol proton bir gramm proton bo'lganligi uchun o'n to'rtyuz sakkiz gram proton o'n to'rt yuz sakkiz mol proton bo'laveradi demak bu sizda ma'lumot tushunarli demak neytronlarni soni deganida ham xuddi shu holat bo'lgan bo'lar edi sababi neytronni ham bir moli bir grammga teng demak biz hozir og'irligini topdik aslida o'n to'rt ming sakkiz yuzni ya'ni o'n to'rtu sakkiz grammni o'n to'rtu sakkiz gramm proton bu o'n to'rtu sakkiz mol proton bo'ladi ho'p demak biz protonni molini topib oldik endi mana bu yerdagi sakkizu nol oltini o'rniga ana shuni kiritamiz endi mana o'n mol endi mana bu en ko'rinishda yozilsa mol bo'lishligini yaxshi bilasiz endi ho'p bizda hajmiy ulushlarini hisoblashligimiz kerak bo'lganligi uchun biz diagonal usuldan foydalanamiz ketdi mana bir molni ichida o'n bo'ladigan bo'lsa yana 1 molda qancha qilishni kerak yo'q agar mana shu yerda 0.8 mol bo'lganida edi misol 0.8 sakkiz molda o'n bir molida qancha qilib olardik bizda o'zi nol bir molni ichida berilgan shuning uchun to'g'ridan to'g'ri diagonalga qo'yaveramiz ho'p bizda gazlar metan va ikkinchisi etan ikkalasi mana mana bu protonlarni soni bo'lganligi uchun siz ham mana bularni protonlari soni bo'yicha diagonal qo'yasiz ya'ni metanni tarkibida o'nta proton bor e, etanni tarkibida demak uglerodda oltita proton bo'lsa bittasida ikkitasida o'n ikkita o'n ikkitaga oltitani qo'shadigan bo'lsangiz o'n sakkizta bunda bor lekin o'rtacha bizda o'n to'rtu sakkiz bo'lishligi kerak ekan mana bu ham protonlar soni bo'ldi endi o'n to'rtu sakkiz ho'p diagonal qoidasi bo'yicha demak o'n sakkizdan o'n to'rtu sakkizni no, olib tashlaydigan bo'lsak diagonalni ikkibitta yuqori tarafiga o'n to'rtu sakkizdan o'nni olib tashlaydigan bo'lsak to'rt sakkiz pastki qismiga to'g'ri keladi endi yig'adigan bo'lsak bularni sakkiz kelib chiqadi sakkiz bu aynan ko'rib qo'ying mana diagonaldan hajmiy nisbat kelib chiqyapti bizga hajmiy ulushlarini so'rayotganligi uchun siz umumiy hajm sakkiz bo'lsa bu yuz foiz va bundan qancha va bundan qancha deb proporsiya qo'ysangiz bo'ladi demak yuzni ko'paytirasiz to'rt butun sakkizga bo'lasiz sakkizga oltmish foiz demak e, etan bo'lgan qirq foizi demak o'z öz o'zidan qolgani e, metanga to'g'ri keladi bizda to'g'ri javob bor demak qirqqa oltmish foiz s yigirmanchi -si. savol tahlili ammiak <Sessizlik> va karbontagdriddan iborat o'n yetti to'qson ikki litr aralashmani tarkibida olti butun uch milligramm elektronlar mavjud bo'ladigan bo'lsa mana bu gazlarni hajmiy ulushlarini aniqlashligimiz kerak bo'larekan endi o'n to'qqizinchi masaladan farqli ravishda bu yerda elektronni massasi proton massasidan bir ming sakkiz yuz qirq marta kichik deb aytilyapti unda bir ming sakkiz yuz o'ttiz olti marta kichik edi ho'p nima qilamiz demak bizga berilayotgan gazni hajmini molini topib olyapmiz mana nol sakkiz mol ekan ammiak va karbondagidr uchun umumiy hajm va uni tarkibida umumiy miqdorda 63 mg elektron mavjud endi qarang agar elektronning og'irligi 63 mg bo'ladigan bo'lsa shundan 1840 marta og'irlik og'irroq proton mavjud bo'ladi hisoblaydigan bo'lsak 11600 mg kelib chiqyapti endi 11600 bu 11.6 g degani endi protonni 1 g teng bo'ladi 1 mol protonga ya'ni 1 mol proton bilan 1 g proton bu teng endi 11.6 bir 11.6 mol protonga ega bo'laveradi endi bizda 0.8 mol gazlar aralashmasining tarkibida 11.6 mol bo'lsa 1 moliga nisbatan qancha qilib o'rtacha elektronlarning qiymatini topamiz ya'ni o'rtacha protonlarning sonini ammiak tarkibida 10 ta proton karvantange tarkibida 22 ta proton bor 1 molidan oladigan bo'lsak bitidan. Xo'p, o'rtacha bizda 14.5. diagonalga qo'yadigan bo'lsak demak diagonalni mana bu yuqori qismida yigirma ikkidan o'n to'rt yarimni esak yetti yarim bunisidan esa to'rt yarim yig'adigan bo'lsak o'n ikki o'n ikki diagonaldan hajmiy nisbat yoki mol nisbat kelib chiqadi bizda demak mana bular ikkalasi shu xuddi hozir yuqorida aytilgan nisbatlar o'n ikkisi jamisi bo'lganligi uchun yuz foiz to'rt yarimi qancha desak o'ttiz yetti yarim ammiakniki esa oltmish ikki yarim kelib chiqadi bizda to'g'ri javob mavjud ya'ni d javob yigirma birinchi savol tahlili azot turoksidi va uglerod turoksididan iborat bo'lgan aralashmani umumiy hajmi yigirma ikki o'ndan to'rt litr ekan yigirma ikki o'ndan to'rt litr bu degani bir mol degani demak bir mol qilib yozib olyapmiz gazlar aralashmasida elektronlarni soni avogadro sonidan yigirma ikkiyu to'rt marta ko'p bo'lsa bu aralashmadagi gazlarning hajmi unushlarini mos ravishda aniqlashligimiz kerak bo'lar ekan demak ikkalasini tarkibidagi elektronlarni soni yigirma ikkiyu to'rt marta ko'p ekan avagadro sonidan bu degani yigirma ikki n a degani agar sizga misol uchun aytaylikki <coughs> ikki mol elektron mavjud desa ikki mol elektron degani avogadro sonidan ikki barobar ko'p ya'ni mana bu bilan ikki mol bir xil bo'ladi ikkalasi ma'nosi bir xil yoki sizda bir mol deydi de, misol uchun ammiakni tarkibida avogadro sondan necha barabar ko'p elektron bor desa bir mol ammiakni tarkibida hisoblasangiz o'n mol elektron bor o'n mol degani avogadro sondan o'n barobar ko'p elektron bor degani ya'ni mana bu yerda ham yigirma ikkiyu to'rt mol ya'ni yigirma ikkiyu to'rt marta ko'p elektron bor avogadro sondan degani bu yigirma ikkiyu to'rt mol elektron bor degani endi shu aralashmadagi gazlarning hajmiy ulushlarini mos ravishda aniqlang gazlar aralashmasining o'zi bir moliga nisbatan berilayotganligi uchun men diagonal qoidasiga qo'yaman ya'ni menda azot turoksidi bor va karbontagidrid bo'lganligi uchun men azot turoksidini birinchi elektronlarni soni topib olaman bitta molekulasini tarkibida azotniki yetti tartib raqami kislorodniki sakkiz ikkitasi o'n olti bo'ladi yig'adigan bo'lsak yigirma uch bo'ladi karbontagidridni yig'adigan bo'lsa yigirma ikki tartib raqamlarini qo'shib chiqyapman mana ikkalasi uchun o'rtacha qiymat yigirma ikki butun o'ndan to'rt bo'lgan endi diagonalga qo'yamiz 22 ikkidan yigirma ikkiyu to'rtni ayiradigan bo'lsak 0.4 butun to'rt farq yigirma uchdan yigirma ikkiyu to'rtni ayiradigan bo'lsak nol olti ikkisini yig'adigan bo'lsangiz jami bo'lib bir chiqadi diагонaldan o'zi hajmiy nisbatlar kelib chiqadi shuning uchun men mana buni 100% foiz deb oladigan bo'lsam bu yerda mana 60%, faiz, mana bunisida esa 40% foiz kelib chiqadi op bizda qirqqa oltmish foiz degani mana ikki ik, xil javob turibdi e'tibor beringlar Sh shunda uh, javob belgilashga shoshib qolmasligingiz kerak birinchi azot turoksid berilganligi uchun bizda azot turoksidni foizi qirq foizligi Man, mana mana bu b javobini tanlaymiz birinchi qirq foiz ana undan keyin oltmish foiz albatta birinchi oltmish keyin qirq deyotgani azot turoksidni oltmish foiz keyingisi karbontagidridni qirq foiz deyotgani bo'ladi shuning uchun siz mana bu javobni olmaysiz b ni olasiz yigirma ikkinchi savol havo va kislorod aralashmasidagi kislorodning hajmi ushi sakson foiz bo'lishi uchun havo va kislorodni qanday hajmga nisbatda olishimiz kerak havo tarkibida kislorodni hajmi ulushi yigirma foizga teng ekan yaxshi demak birinchisiga mana havo bir deb olamiz mana bu yerga havo va ikkinchisi kislorod endi ularni tarkibida shunaqangi aralashtirishimiz kerakki umumiy sakson foiz kislorod bo'lishligi kerak bo'ladi men mana shu yerdan bir litr kislorod olyapman va x litr bir litr havo olyapman x litr kislorod mana endi mana bu bir litr havoyimizni tarkibida yigirma foizi ya'ni bir litrni yigirma foizini topadigan bo'lsak nol butun ikki litr toza kislorod bo'ladi qolgan nol sakkizi esa azot va boshqa havoni tarkibidagi gazlar ya'ni karbontanitritlar bo'lishi ham mumkin no, bizga asosiy kerakli bo'lgani mana shu endi ikkalasini aralashtiryapmiz ho'p umumiy hajm demak bir pilus mana bir litr pilus ik litr kislorod mana bir pilus k bu umumiy hajm bo'lganligi uchun yuz foiz qilib olaman mana buni yuz foiz ya'ni jami hajm endi buni tarkibidagi kislorodni miqdorini litrini demak birinchi havoni ichida mana bu bir litr havoni ichida nol ikki litr kislorod borligi uchun nol ikki litr plyus yani, bu mana buni ichida esa k litr kislorod bor endi o'zi kislorod bu to'liq bu esa sakson foiz bo'lishligi kerak ekan mana sakson foiz shuni yana ham soddalashtirib olsa bo'ladi nol o'ndan ir e, birga nol sakkiz qilib olsangiz ham yana qulay bo'ladi masalani hisob kitob qilish uchun kelinglar biz shunday qilib olaylik mana mana bu yerga vergul 1 qo'ysak mana bu yerga vergulni mana 0.8. endi foizlarini o'chirib qo'yamiz bu yerdan hisob kitobni qulaylashtirish uchun 100 baravariga qisqartirib olyapmiz xolos 1 ni mana bu mana proporsiya qiladigan bo'lsak 1 ni mana bu tomonga ko'paytirsak hech narsa o'zgarmaydi 0.2 x teng nol sakkizni u yoqqa ko'paytirsak 0.8 sakkiz x ga mana iklar o'rtasida farq demak 0.2x ikga nol sakkiz va nol o'rtasidagi farq esa 0,6 ga x teng 3 ekanligi kelib chiqadi demak ular 1 litr havoga havoga 3 litr kislorod qo'shiladigan bo'lsa hosil bo'lgan 4 litr aralashmaning tarkibida 40% foizi demak kislorod bo'ladi biza to'g'ri javob mavjud ular 1 ga 3 hajmga nisbatan aralashtirilishi kerak ekan d 23 savol tahlili havo va azot aralashmasidagi azotning hajmi ulushi 85 foiz bo'lishi uchun havo va azotni qanday hajmga nisbatda olish kerak bo'ladi havoni tarkibida nima 75 foiz azot borligi haqida ma'lumot beryapti demak 1 litr havoning tarkibi mana havoni va azotni yozib olyapmanda 1 litr e, havo <coughs> oldim ya'ni bittasini aniq qilib olyapman ikkinchisi esa azotni noma'lum ya'ni x litr qilib belgiladim endi agar bir litr havo bo'ladigan bo'lsa uni tarkibida yetmish besh foiz ya'ni nol butun yetmish besh litr azot bo'ladi bu mana bu nol yetmish beshming emas ya'ni bir litrni yetmish besh foizini topib yozyapmiz mana bu yerga endi umumiy hajmni hisoblaydigan bo'lsak bir litr havo va x litr azotni qo'shadigan bo'lsak bu gazlar aralashmasining umumiy hajmi shuning uchun yuz foiz ya'ni bir qilib belgilayapman yuz foizni o'rniga nol yetmish besh bu havoni tarkibidagi azot plyus va o'zi qo'shilayotgan sof toza azot x mana yig'adigan bo'lsak bu sakson besh foiz bo'lishi kerak shuning uchun nol sakson besh qilib belgiladim va proporsiyani amalga oshiryapmiz proporsiyamizdan demak nol butun olti yuz oltmish olti ya'ni davrda olti kelib chiqyapti bu degani birga nol olti yuz oltmish olti yoki uchga ikki nisbatni keltirib chiqaradi ya'ni 3 baravar oshiradigan bo'lsangiz uchga ikki yoki bir yarimga bir bizga mana bu javob ham bo'lishi mumkin edi javob variantlarimiz ichida yo'q demak uchga ikki nisbat ham bo'lishi mumkin edi bunday ko'rinishdagi javob ham yo'q lekin bir yarimga bir yana qarang ikki baravar qisqartirib aytyapman bir yarimga bir tarkibli javob bor ya'ni bu b 24 savol tahlili havo va kislorod aralashmasidagi kislorodni maso'lih 80% bo'lishi uchun havo va kislorodni qanday hajmga nisbatan aralashtirish kerak havo tarkibida kislorodning hajmi ulushi yigirma foizga teng ho'p bundan yuqori masalalarda hajmiy ulush so'ralganida endi bu yerda mass sakson foiz bo'lishi kerak bo'ladi yaxshi demak uning uchun biz a, bir mol havo olaylik mana bir mol havo va x mol kislorod olib olamiz mana endi nimaga bir moldan qilyapmiz sababi hozir keyingi amallarimiz uchun bizga mol kerak bo'ladi lekin hajmi litrda oladigan bo'lsak litrda ozgina bizga qiyinchilik tug'diriladi ya'ni masalan qarang bir mol havoni bilamizki og'irligi yigirma to'qqiz gram lekin buni tarkibida hajmiy jihatdan yigirma foiz kislorod bor massa jihatdan emas agar men litrda yozadigan bo'lsam bir litr havoni og'irligi yigirma to'qqiz gramm deb ololmas edim shuning uchun demak biz bizo bir mol oladigan bo'lsak buni nol butun ikki moli kislorod demak nol ikki mol kislorodni o'ttiz ikkiga ko'paytiraman ya'ni og'irligini topib olaman endi shuning uchun demak nol ikkini ko'paytiraman o'ttiz ikkiga hop olti butun to'rt gramm kislorod bor ekan mana bu bir mol havoni tarkibida ho'p bir mol havoni og'irligi yigirma to'qqiz gram moll ya'ni malyar massasi yigirma to'qqizga teng ni yani bir molini og'irligi yigirma to'qqiz gramm ho'p ik mol, mol kislorod endi kislorodni og'irligi esa o'ttiz ikki kcha qoladi chunki moli iks bo'lgandan keyin uni og'irligi ham noma'lumligicha qoldi ho'p umumiy og'irlik bir mol havo bo'lganligi uchun yigirma to'qqiz plyus unga qo'shilayotgan kislorodni og'irligi noma'lum o'ttiz ikki ik bu jami og'irlik bo'lganligi uchun bir endi buni tarkibida kislorodlarning og'irligi ya'ni havo tarkibida 6.4 to'rt gramm kislorod bor a bu yog'ida esa 32x kislorod bor mana bu jami kislorodlar bo'lganligi uchun bunga 0.8 qo'yamiz ya'ni 80% ni 0.8 deb olyapman man Xo'p, proporsiyani amalga oshiramiz 1 ni bunga ko'paytiradigan bo'lsak demak 6.4 to'rt plyus x teng nol sakkizni yigirma to'qqizga ko'paytiramiz demak 0.8 ni ko'paytiramiz 29 ga yigirma butun ikki

aniq son hisobida mana bu yigirma uch ikkidan o'n olti to'rtni ayirib turib topyapmiz ho'p ni topishimiz uchun o'n olti yuz sakkizni olti butun to'rtga bo'lishligimiz kerak bo'ladi ikki butun olti yuz yigirma besh mol kelib chiqadi demak bu x ni qiymati kislorodni oldidagi mol edi demak ular birga ikki butun olti yuz yigirma besh moldan aralashtirilishi kerak ekan biza to'g'ri javob a yigirma beshinchi savol tahlili etilen <coughs> va is gazdan iborat 60 litr gaz aralashmasi mo'l miqdordagi kislorodda yondirilganda 93 uch litr karbontagedrid hosil bo'ldi deb aytilyapti dastlabki aralashmadagi alkenning hajmi ulushini foizda topishligimiz kerak bo'ladi yaxshi demak masalada etilen va is gazini birgalikdagi hajmi 60 litr ulardan hosil bo'layotgan karbontagedritlar esa 93 litr endi masalaga <coughs> ikki xil holatda yechim qilish mumkin men sizga albatta qulay va qisqa usulini o'rgataman ya'ni qarang etilen birdan ikki s gazi birdan bir chiqyapti ya'ni mana bu oltmish litrni 93 litr bo'lishligiga mana bu is gazini yonish reaksiyasi sababchi emas chunki agar mana shu 60 litrni ichida nechi litr agar is gazi bor bo'lgan bo'lsa mana 30 litr is gazi bo'lgan bo'lsa 30 litr karmontagrid hosil bo'lar edi ya'ni hajmda dastlabki va hosil bo'lgan karmotagnid o'rtasidagi hajmlar o'rtasidagi orta farq yuzaga kelmas edi agar karmotagidrit hisobiga endi lekin ikkinchi holatda qarang mana bu yerda etilen yonganda bir litr yonganda ikki litr karmontagidri chiqar ekan ya'ni bu yerda hajm ortishi kuzatilyapti oltmish litrni to'qson uch litr bo'lishligiga aynan yuqoridagi mana bundan mana bu hosil bo'layotganligi sababchi bo'ladi ya'ni hajmni ortishi sababchi endi oltmishdan to'qson uchga o'tayotgan bo'lsa bizda o'ttiz uch litrga hajm oshadi mana buni hisobiga pastdagi reaksiya iskazini yani, yonish hisobiga farqi bo'lmayotgan bo'lsa yuqoridagi hisobiga boryapti farq ya'ni agar bir litr e, alken bo'ladigan bo'lsa ya'ni etin uni yonishidan ikki litr karmotanid hosil bo'lib bir litrga hajm ko'tariladi ha, sizda o'ttiz uch litrga farq qilyapti demak dastlab qancha alken reaksiyaga kirishgan desak o'ttiz uch litr kelib chiqadi ya'ni siz shu yerdan 33 litr alken etinni olasiz qolgan 27 litri is gazi bo'laveradi mana shunday qilib dastlabki aralashmani tarkibidagi demak alkenni hajmi ulushini aniqlashingiz mumkin hajmini bildingiz umumiy 33 ni alkenni umumiy hajmi esa 60. 33 ni 60 ga bo'lib qo'yaverasiz demak 33 ni 60 ga bo'ladigan bo'lsak 55 0.55 foizni hisoblaydigan bo'lsak ellik besh foiz bo'ladi bizda mana bu yerda ellik besh foiz turibdi to'g'ri javob b endi masalaga ikkinchi tomondan ham yechim qilsa bo'ladi x y holatida ya'ni eten bilan is gazini ikkalasini hajmlarini bilmayman mana x litrga y litrni qo'shib oltmish litr deb olaman ulardan hosil bo'lgan karbontagidridlar ikki x plyus mana bu yerda bitta karbontangid hosil bo'lgani uchun ygrikni yani, qo'shadigan bo'lsak to'qson uch litr bo'ladi u umumiy ko'paytiruvchi sifatida men masalan nimani i topmoqchimanmi demak men ykni yo'qotib yuboraman bu yerdan ygklarni qisqartiradigan bo'lsak bitta x qoladi oltmishdan to'qson uchni ayradigan bo'lsak o'ttiz uch qolib mana qarang xni qiymati baribir bu yerda ham o'ttiz uch chiqyapti mana bunday qilib o'tirgandan ko'ra ozgina fikrlab birdan ikki bo'lsa ha birga oshyapti ekan o'ttiz uch farq bo'lsa qancha deb topib qo'ysangiz ham bo'laveradi mana sizga demak ikki usul bilan ham masalani yechimini keltirib chiqaryapmiz to'g'ri javob b yigirma oltinchi savol tahlili skaz va karmotagnitdan iborat bo'lgan o'ttiz yetti butun olti gramm aralashma yetarli miqdorda kislorodna yondirilganda qirq to'rt gramm maqsod hosil bo'lsa boshlang'ich aralashmani tarkibida karmotagnit mas solushini foizni aniqlang yaxshi bu yerda qarang bizna va karmontagid mavjud bo'ladigan bo'lsa karbonatangidrit o'zi yonish mahsuloti u mana bu aralashmadagi kislorod bilan yonmaydi endi skazi esa kislorod bilan ta'sirlashadi va karbontagidga aylanadi endi bu yerda o'ttiz yettiyu olti gramm og'irlikni qirq to'rt bo'lib qolishligiga mana bu kislorodni qo'shilayotganligi sababchi bo'lyapti chunki undan boshqa narsa bu aralashmani og'irligini oshira olmaydi ya'ni bu yerda birikish reaksiyasi bo'lyapti endi siz nima qilasiz bu yerda 44 to'rt og'irlikdan 37.6 yetti olib tashlasangiz, e, dastlabi oxirgi og'irlikdan dastlabki og'irlikni olib tashlasangiz og'irliklar o'rtasiga farq kelib chiqadi 6.4 to'rt bu farqni kim bergan desa albatta kislorod bergan kislorod is gazi bilan ta'sirlashganligig e, sababli e, mana shu hodisa kuzatilgan endi nima qilasiz demak mana bu reaksiyamiz bo'yicha e'tibor qarating 28 sakkiz is gazi o'n olti gramm kislorod bilan reaksiyaga kirishgan 16 olti kislorod bilan sizda esa 6.4 to'rt kislorod bilan reaksiyaga kirishganligi aniq bo'ladi mana mana bu yerda shuning uchun 6.4 to'rt grammga qancha proporsiyasini tuzib olamiz demak 6.4 ni ko'paytirasiz 28 ga, bo'lasiz 16 ga. 11.2 bir kelib chiqdi mana endi dastlabki aralashmangiz 37.6 yettiyu bo'ladigan bo'lsa 37,6 yettiyu undan is gazini og'irligi o'n bir butun ikki bo'ladi shuning uchun siz olib tashlashingiz kerak bo'ladi qolgan og'irlik karmotagdritniki bo'ladi yigirma olti gram endi siz dastlabki aralashmadag karmontagidritni massa ulushini topish kerakligi so'ralayotgan bo'lsa 26.4 oltiyu og'irligi buni aralashmasining og'irligi esa 37.6. buni bunga bo'lib demak foizni chiqarishligimiz mumkin bo'lar ekan ho'p yigirma oltiyu to'rt bo'lamiz o'ttiz yetti butun oltiga yetmish foiz kelib chiqyapti bizda to'g'ri javob bor s si. yigirma yettinchi savol tahlili azot va e, vodoroddan iborat aralashmadagi azotning hajmi ulushi o'n yarim foiz bo'lsa yigirma besh gram shunday aralashmadagi vodorodning massasini gramda hisoblang demak e, e'tibor beradigan bo'lsak bizda ikkita gaz bor biri azot ekan bittasi vodorod ikkalasi uchun e, umumiy bitta hajm deb oladigan bo'lsak o'n yarim foizi hajmiy jihatdan azotni azotniga to'g'ri kelarkan endi hajmiy ulushlar bilan mol ulush bry de bir xil bo'lganligi uchun kelinglar biz nima qilamiz ikkala aralashmani birgalikda bir mol deb olamiz bir mol deb oladigan bo'lsak bir molning o' n o'n butun besh foizini topadigan bo'lsak bu nol butun bir yuzi 5 ga -ke to'g'ri keladi ya'ni 0.105 mol azot bo'lgan yani bu aralashmani tarkibida demak birdan qolgani ya'ni birdan ayirib qo'yamiz 0.105 ni. Xo'p, 0.895 mol 0.895 mol vodorod bo'lgan bo'ladi mana biz aralashmani demak mol tarkiblarini aniqlab oldik mol tarkibini bilamiz degani bu aralashmani og'irligini topa olamiz degani ya'ni notun bir mol bo'ladigan bo'lsa bu azot 28 ga ko'paytiryapman mana malyar massasiga 2.94 butun to'qson gram ho'p endi vodorodnikini bo'lsa molini ko'paytirib qo'yamiz demak uni ham malyяr massasiga notu sakkiz yuz ko'paytiramiz 2 ga, 1.79 g. endi ikkalasini qo'shasiz no, demak ikki ga 179 ni qo'shadigan bo'lsak 473 g bo'ladi mana Xo'p, agar xuddi shu aytilgan yuqoridagi tarkibli aralashma bo'yicha 473 g biz gazlar aralashmasini oladigan bo'lsak buni tarkibidagi vodorodning massasi 1.79 g ekanligi mana ko'rinib turibdi endi sizda bu aralashmani 473 g emas 25 g bo'lsa bo unda qanday miqdorda demak vodorod bo'ladi mana shu aralashmani ichida deb proporsiya qilasiz demak yigirma beshni ko'paytirasiz biryu yetmish to'qqizga bo'lasiz to'rtyu yetmish uchga demak biz to'qqiz butun qirq olti gram kelib chiqyapti to'g'ri javob endi ozgina yaxlitlangan holatda a ga to'g'ri keladi yigirma sakkizinchi savol tahlili o'ttiz to'rt gramm vodorod va kisloroddan iborat bo'lgan aralashma demak vodorod va kisloroddan iborat bo'lgan aralashmani tarkibidagi kislorodning massasini hisoblang aralashmadagi vodorodning hajmiy ulushi oltmish sakkiz foiz bundan avvalgi yigirma yettinchi masalada ham ko'rdik siz bilan demak ikkita gaz aralashmasi uchun hajmiy ulush berilayotgan bo'lsa demak uni siz ə, mol ulush bilan bir xil deb hisoblaysiz ya'ni bularni bunday hajmi jihatdan oladigan bo'lsak vodorodning ham hajmiy ulushi oltmish sakkiz foiz bo'ladigan bo'lsa mol ulushi ham oltmish sakkiz foizga teng bo'ladi endi ikkala aralashma uchun bir mol miqdor oling ya'ni umumiy bir mol shundan demak bir molning oltmish sakkiz foizi e, demak vodorodga to'g'ri keladigan bo'lsa nol butun oltmish sakkiz mol vodorodni moli bo'ladi qolgan nol butun o'ttiz to'rt mol esa kislorodga to'g'ri keladi ikkisini ham demak mollarini o'ttiz e, ikki mol kechirasizlar mana nol o'ttiz ikki mol kislorodga endi ikkisini birgalikdagi og'irligini topsak bo'ladi chunki bizda aniq mollar mavjud shuning uchun nol oltmish sakkizni ko'paytirasiz vodorodni моляr massasi ikkiga bir butun o'ttiz olti gramm endi kislorodnikini hisoblaydigan bo'lsak nol butun o'ttiz ikki mol uni ko'paytiramiz o'ttiz ikkiga o'n butun yigirma to'rt gramm umumiy yig'adigan bo'lsak umumiy og'irlik demak o'nu yigirma to'rtga bir butun o'ttiz oltini qo'shamiz o'n bir butun olti gram kelib chiqadi demak xuddi yuqoridagi mana bu vodorodning hajmi uish 68 foiz holatda bir mol oladigan bo'lsak uning og'irligi demak o'n bir butun olti gramm bo'lar ekan endi buni tarkibidagi kislorodni og'irligini so'rayapti demak aralashma agar o'n bir butun olti gramm bo'ladigan bo'lsa buni tarkibidagi kislorodni og'irligi o'n butun yigirma to'rt grammga teng bo'ladi lekin sizda umumiy og'irlik 34 to'rt gramm ekanligi to'g'risida ma'lumot berilgan 34 to'rt bo'lsa unda qancha kislorod bo'ladi deb proporsiya tuzamiz 10.24 ni ko'paytirasiz 34 ga, bo'lasiz demak 11.6 ga. 30 oltiga kelib chiqadi mana Xo'p, bizda javob variantlarimiz ichida to'g'ri javob A ga to'g'ri kelar ekan. 29 savol tahlili yetmish besh gramm kislorod va vodoroddan iborat bo'lgan aralashmadagi vodorodning massasini gramda hisoblang aralashmada kislorodning hajmi ulushi yigirma foizga teng demak agar vodorod va kislorod gazlarini biz bir mol deb oladigan bo'lsak uning yigirma foizi ya'ni nol butun ikki moli kislorodga tegishli bo'ladi qolgan nol sakkiz moli esa vodorodga tegishli bo'ladi chunki hajmiy ulush bilan mol ulush bir xil endi 0,8 mol vodorodning og'irligini topadigan bo'lsak malyar massasi 2 ga ko'paytiramiz 1,6 butun Xo'p, kislorodniki esa 0,2 ni 32 ga ko'paytiradigan bo'lsak 6,4 butun yig'adigan bo'lsak umumiy massa demak 8 gramm bo'ladi Xo'p, 8 gramm aralashmani tarkibida 1,6 butun vodorod borligini bilsak bizda haqiqiy aralashmani tarkib masalada 75 besh berilgan haqiqiy og'irlik demak 75 besh ichida esa qancha bo'ladi deb proporsiya tuzadigan bo'lsak bu yerdan 15 besh kelib chiqadi demak to'g'ri javob varianti a 30 savol tahlili massa nisbatlari bir uch olti bo'lgan vodorod azot ikki oksidi va etandan iborat bo'lgan 200 yuz gazlar aralashmasidagi aralashmasining hajmini va undagi vodorodning hajmi ulushini demak foizda hisoblashligimiz kerak bo'lar ekan yaxshi demak bizda bor gazlarimiz biri vodorod ikkinchisi azotni ikki oksidi va etan uchinchisi ho'p shundan iborat bo'lgan aralashma ikki yuz gramm aralashma ekan demak ularning nisbatlarini e'tibor berib qaraydigan bo'lsak bir uch va olti nisbatda endi umumiy yig'adigan bo'lsak mana bu nisbatlarni qarang bir uch oltini yig'adigan bo'lsak bu yerda o'n kelib chiqadi bizda esa o'n gramm emas ikki yuz gramm aralashma bo'lganligi uchun har biriga necha grammdan real og'irliklar to'g'ri kelishligini demak hisoblab olishligimiz kerak bo'ladi ikki yuzni demak birga ko'paytirib vodrodnikiga o'nga bo'ladigan bo'lsak buni ichida de demak 20 gramm <coughs> vodrod bor ho'p mana bu yerda esa 3 e, baravar ko'p bo'ladi ya'ni 60 gramm mana bu yerda esa olti barobar ko'p bo'ladi bir yuz yigirma gramm ya'ni proporsiyalarimiz bo'yicha ularning aralashmani tarkibidagi real og'irliklari hisoblanadi bular endi bularni e, hajmini litrda hisoblashligimiz kerak bo'ladi demak uning uchun nima qilamiz yaxshilab agar e'tibor qaratadigan bo'lsak bu yerda yigirma e, gramm vodorod degani uning malyar massasi ikkiga bo'lib uni molini topdi degani mana o'n mol vodorod bo'ladi bu aralashmani ichida endi qarang azot ikki oksidini <coughs> malяр massasi o'ttizga teng etanni ham og'irligi o'ttizga teng shuning uchun siz oltmish gramm bilan bir yuz yigirma gramni qo'shib bir yuz sakson gramm qilasizda uni o'ttizga bo'lsangiz bo'ladi chunki ikkalasini ham malar massasi o'ttiz yoki alohida alohida ish qilsangiz ham bo'ladi ya'ni oltmishni o'ttizga bo'lib bundan ikki mol mana bundan esa to'rt mol qilib chiqarsangiz ham bo'ladi xudi mana shunday qilib hisob kitob qilsa ham bo'ladi demak jami bo'lib bu yerda olti mol umumiy yig'adigan bo'lsak o'n mol vodorod va olti mol azot ikki oksidi va etanni hajmlari bo'ladi ho'p aralashmani hajmini top deyotganlik uchun siz umumiy o'n olti mol bo'ladigan bo'lsa shu o'n olti molni yigirma ikki butun to'rt litrga ko'paytirasiz demak o'n oltini ko'paytiramiz yigirma ikki btun to'rt litrga uch yuz ellik sakkiz butun to'rt litr kelib chiqadi bu albatta normal sharoitda endi gazni gazlar aralashmasini hajmini topib oldik ikkinchi masala aytayapti-ki, vodorodning hajmi ulushini top deyapti demak siz 16 olti jami hajm bo'lganligi uchun demak hajmiy ulush mol ulush bilan bir xil bo'ladi shuning uchun biz mol ulushini hisoblayveramiz lekin aslida hajmiy ulushni topayotgan bo'lamiz demak 16 molimiz jami hajm bo'lganligi uchun 100%, vodorodning hajmi 10 mol bo'lganligi uchun vodorodni hajmini alohida qilib uni e, toparekanmiz o'nni demak o'n oltiga bo'lib ga ko'paytirib qo'yishimiz kerak bo'ladi oltmish ikki butun besh foiz bizda to'g'ri javob varianti mavjud s o'ttiz birinchi savol tahlili massa nisbatlari bir uch o'n bir bo'lgan metan etan propandan iborat ikki yuz qirq gram gazli aralashmasining hajmini va etanning hajmi ulushini foizda hisoblashligimiz kerak bo'ladi demak bizda gazlar berilgan ularni massa nisbatlarini mana bu yuqoridagi ko'rinishda qilib yozib oldim mana bir uch olti jami bo'lib o'n besh gramm bizda esa masalan sharti bo'yicha ikki yuz qirq gramm bo'lganligi uchun har biriga qancha qanchadan deb proporsiya tuzamiz demak birinchi holatda ikki yuz qirqni birga ko'paytirib o'n beshga bo'ladigan bo'lsak o'n olti gramm metan borligi kelib chiqyapti ikkinchi holatda uchni ikki yuz qirqqa ko'paytirib o'n beshga bo'ladigan bo'lsak qirq sakkiz gramm metan borligi mana bu yerda esa bir yuz yetmish olti gramm propan borligini topib oldik endi har birini molini topishimiz uchun ularni malяr massalariga bo'lib chiqishimiz kerak bo'ladi

demak bir yuz qirq yetti yuz sakson to'rt litr ho'p endi buni tarkibidagi etanning hajmi ulushini topmoqchi bo'lsak etanni moli mol aralashmani tarkibidagi bir butun olti mol umumiy mol esa oltiyu olti uni demak oltiyu oltiga bo'lib yuzga ko'paytiradigan bo'lsak bizga kerakli javob chiqyapti yigirma to'rt yigirma to'rt foiz o'ttiz ikkinchi savol tahlili is gazi va karmatagdriddan iborat aralashmada uglerod va kislorodning massa nisbati birga ikki bo'lsa aralashmadagi gazlarning hajm ulushini foizda aniqlang yaxshi demak biz ikkala gazni yozib olamiz mana endi bularni tarkibidagi uglerod va kislorodning massa nisbatlari demak mana bu yerga uglerod mana bu yerga kislorod qiladigan bo'lsak bu nisbat demak birga ikkiga teng ekanligini aytilyapti shu yerda masalaga juda e'tibor bering birinchi uglerod keyin kislorod aytilayotgani uchun nisbatda ham birga ikkini birni uglerodga ikkini esa kislorodga deb olasiz chunki siz buni alishtirib qo'yadigan bo'lsangiz masalan mutlaqo xato yechimga ega bo'ladi i chiqmaydi masalangiz hop endi demak bu degani bir gramm uglerodga ikki gramm kislorod to'g'ri keladi yoki o'n grammiga yigirma gramm xullas shu nisbatni saqlab qolishligi kerak bo'larkan uning uchun nima qilamiz endi desa demak biz bir mol misol uchun iskaz olib olamiz demak x mol karbon tangidrit olamiz sababi biz ularni mol nisbatlarini aniqlab olishligimiz shart bo'ladi demak agar umumiy uglerod miqdorini hisoblaydigan bo'lsak bir mol is iskazin tarkibida bir mol uglerod bor shuning uchun u o'n ikki gramm og'irlikka ega plyus x molni tarkibida esa o'n ikki k gramm uh, uglerod bor is iskazin tarkibidagi 12x ik gra mana shu yerda gramni yozmay qo'yaveraylik mana 12x ix Xo'p, endi bu yerda umumiy kislorodlarni hisoblaymiz 1 mol is gazining tarkibida 16 gram kislorod bor demak 16 gram gramm plyus ho'p k mol karbontagidrid tarkibida ikkita kislorod ko'ryapsiz shuning uchun 32 x gram kislorod bor demak xuddi mana shu nisbatni proporsiyani ishlatishimiz kerak bo'lar ekan bir nima ma bularga hech narsa o'zgarmaydi 16 olti plyus x teng ikkini mana bularda alohida alohida ko'paytirib chiqamiz ikkini o'n ikkiga ko'paytirsak yigirma to'rt 12 x ni bir 2 ga ko'paytiradigan bo'lsa 24 x bo'lib qoladi endi mana. x larni bir biridan qisqartirasiz ya'ni bu yerda 32 ikkini yoniga nariga minus bo'lib o'tadi Xo'p, 32 dan 24 ni olib tashlashingiz kerak bo'ladi shunda bu yerda sakkiz ik kelib chiqadi mana ho'p 24 to'rtdan 16 oltini olib tashlaydigan bo'lsangiz demak bu yerda de, ham yana 8 kelib chiqadi farq bo'yicha kni qiymati esa birga teng ekanligi aniqlandi demak ularni mol nisbatlari bir molga 1 mol bo'lgan aralashmadagi gazlarning hajmiy ulushlarini foizi aniqlang deyotgan bo'lsa iksi ham bir mol 1 moldan bo'ladigan bo'lsa bu ellik foizga 50 foiz degani nimagaki mana qarang 1 mol 1 mol ikkita moddani yig'indisi 2 mol 2 mol jamisi bo'lib 100 foiz bo'lsa demak ular ikkisi ham 50 foizdan ulushga ega bo'layotgan bo'ladi bizda to'g'ri javob varianti mavjud C. Si. 32 ikkinchi masaladan ma'lum bo'ldiki bu yerda is gazi va karbont angidrit gazlarini demak mol nisbatlari birga bir ekanligi aniqlandi buni hisob kitobini ko'rdik agar siz to'g'ridan to'g'ri o'ttiz uchinchi masalani ko'rayotgan bo'lsangiz o'ttiz ikkinchi masalani avval ko'rishlingizni maslahat beraman chunki u yerda aralashmadagi gazlarning hajmi ulushi so'ralgan bo'lsa bu yerda esa massa ulushi so'ralyapti demak bu yergacha bo'lgan aynan massa ulushini topishgacha bo'lgan qismlari bir xil endi demak ularni mol nisbatlarini bir molga bir mol deb demak topib oldik bir molgazning og'irligi yigirma sakkiz gramm bo'ladi bir mol karmotageritni og'irligi esa qirq to'rt grammga gəl. ega demak biz uni hisoblab yig'adigan bo'lsak umumiy og'irlikni yigirma sakkizga qirq to'rtni qo'shasiz yetmish ikki gramm bo'ladi mana yetmish ikki gramm jami og'irlik bo'lganli uchun yuz foiz shu yerdan karbontagdridni og'irlik ulushini topamiz demak qirq to'rtni ko'paytiramiz yuzga bo'lasiz demak yetmish ikkiga proporsiyada oltmish bir butun bir bir ketyapti mana o'n bir foiz olamiz ya'ni umumiy yaxlitlaydigan bo'lsak 61 bir foiz desak ham bo'ladi ikkinchi holatda e, esa qolgan foizimiz demak 39 to'qqiz foiz chiqyapti mana bu yerda bu ham ozgina e, yaxlatlashish hisobiga chiqyapti ho'p biza to'g'ri javob 39 to'qqizga 61 bir foiz degani albatta bor to'g'ri javob a 34. to'rtinchi savol tahlili hajmiy nisbatlari birga uch bo'lgan uglerod ikki oksid va karbontagidridlar aralashmasidagi kislorodning massa ulushini foizni topishligimiz kerak ekan demak hajmiy nisbatlar birga uch degani biz ularni mol nisbatlari bilan bir xil qilib bir molga uch mol qilib olamiz mana demak bir mol e, syazni og'irligi yigirma sakkiz gramm uch mol karbontangidritni og'irligi esa bir yuz o'ttiz ikki gramm bo'ladi ya'ni qirq to'rtni ya'ni maляr massasini uchga ko'paytirib qo'yyapmiz birgalikda yig'adigan bo'lsak demak bizga karbontagedrid va syazning birgalikdagi og'irliklari bir yuz oltmish gramm ekanligi aniqlanadi endi e, ikkinchi masala kislorodlarni og'irligini topishligimiz kerak bo'ladi bir mol e, is sgazin tarkibida ko'rib turganingizdek bitta kislorod bor ya'ni bir mol kislorod buni og'irligi demak o'n olti gramm bo'ladi ho'p uch mol kislorodni mana uch mol karbontagidridi tarkibida qarang har bir molida o'ttiz ikki grammdan kislorod bor ikkita kislorod uch molida jami to'qson olti bo'ladi ya'ni umumiy yig'adigan bo'lsak kislorodlarni og'irligi bir yuz o'n ikki gramm 160 yuz gram 100 gramm yuz foiz bir yuz o'n ikki gramni qancha qiladigan bo'lsak 70 foiz kelib chiqadi bizda to'g'ri javob a 35 savol tahlili demak 3 mol oltingurt olti oksidi va 2 mol karbantadi kislorod atomlari o'zaro qanday nisbatda bo'ladi demak 3 mol oltingurt olti oksidni ko'radigan bo'lsak har bir molida 3 moldan kislorod bor demak 3 ni 3 ga ko'paytiradigan bo'lsak 9 mol kislorod bo'ladi ya'ni 9 NA deb yozib olsak bo'ladi endi mana bu yerda 1 mol nima karbon karbontagidriti 2 mol e, kislorod atomlari bo'lsa 2 molida qancha deydigan bo'lsak bu yerda 4 chiqadi 4 NA ko'rinishda yozib olamiz Xo'p, umumiy oladigan bo'lsak demak 9 ga 4 nisbat ekan buni boshqacha ko'rinishda yozishimiz ham mumkin 4.5 ga 2 qilib yozsak ham bo'ladi yoki 2.25 ga bir nisbat qilib olsak ham bo'ladi ya'ni ikki barobarga qisqartirib boryapman shulardan qaysi biri mavjud bo'lsa biz shu javoblarni to'g'ri javob sifatida qabul qilsak bo'ladi demak javob variantlarimiz ichida aynan da biz ishlab chiqarilgan javob ko'rinyapti o'ttiz oltinchi savol tahlili azot toroksidi va azot uch oksidlari qanday mol nisbatda olinganda ulardagi atomlar soni birga ikki mol nisbatda bo'ladi yaxshi demak ikkalasini yozib oldik mana oksidlarni demak bir mol olib bunisini esa x mol deb olamiz bir mol azot toroksidni tarkibida uch mol atom bor sababi mana bitta azot va ikkita kislorodni yig'adigan -e bo'lsak mana ho'p endi mana bu yerda esa ikkita azot va uchta kislorod bo'lganligi uchun beshta bor lekin moli noma'lum bo'lganligi uchun besh x mol uh, atom mavjud bo'ladi demak ular uch va besh x nisbati bizni masalan sharti bo'yicha esa bir butun ikkiga bir bo'lishligi kerak nisbat demak proporsiya tuzamiz proporsiya tuzadigan bo'lsak endi men mana bu e, e, n a larini birga qo'shib yozdim o'zi bilan buni qisqartirib yuborsangiz ham bo'ladi uchga uch teng olti ga teng bo'ladi x ni topmoqchi bo'lsangiz nol tu besh kelib chiqar ekan demak x ni biz azot uch oksidini moli deb hisoblaganmiz birga nolbun o'ndan besh yoki ikkiga bir mol nisbat kelib chiqar ekan bizda to'g'ri javob varianti a o'ttiz yettinchi savol tahlili azot turoksid va alyuminiy gidroksid qanday mol nisbatda olinganda de. ulardagi kislorod atomlari soni ikkiga bir nisbatda bo'ladi yaxshi e, ah, demak ushbu savolda demak bir mol yozib e, oladigan bo'lsak azot turoksidni x mol deb alyuminiy gidroksidni ham olyapmiz qarang bir mol azot turoksid tarkibidagi bizda kislorod atomlarini sonini topadigan bo'lsak ikki mol kislorod atomi bo'ladi mana bir molida ikkita kislorod atomi mavjud ikki mol kislorod atomi yani endi x molidachi desa alyuminiy gidroksidni x molida qarang 3 ta bor har bir molida shuning uchun 3x kislorod bo'ladi mana bu yerda 3 x yozib oldik chunki bizga masalani shartida kislorod atomlarini soni nisbatni ikkiga bir deb bergan ikkiga bir nisbat bo'lishligi kerak bo'ladi demak shu yerdan uch iksni aniqlashligimiz kerak bo'lar ekan 2. ikkiga ko'paytirsak ikki ikkini uchga ko'paytiradigan bo'lsak esa olti k chiqadi iksni topadigan bo'lsak ikkini oltiga bo'lsak nol butun uch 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 chiqadi yoki buni boshqacha qilib bir taqsim uch deb olsa ham bo'ladi endi bizda ular qanday e, mo'l nisbatda olinishligi kerakligi e, sharti qo'yilgan demak birga nol butun uch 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 yozamiz davrda endi buni e, yaxlitlaydigan bo'lsak uchga bir e, nisbat deb olsak ham e, bo'ladi bizga mana bu variant bo'ladigan bo'lsa buni belgilaymiz agar bu yo'q o'rniga mana bu tursa uni ham belgilasak e, bo'laveradi to'g'ri javob b o'ttiz sakkizinchi savol tahlili azot uch oksid va kalsiy gidroksid qanday o nisbat olinganda ulardagi kislorod atomlarini soni birga to'rt nisbatda bo'ladi demak bir mol azot uch oksidni olyapmiz mana buni tarkibidag kislorod atomlarini ko'radigan bo'lsak uch mol kislorod atomi mavjud uch mol bir molida endi kalsiy gidroksidini ko'ramiz kalsiy gidroksidi x molida demak har molida ikkita kislorod ko'ryapsiz mana ikkita gidroksil guruh tarkibida x molida 2x bo'ladi mana Xo'p, yozib oldik endi biz shunday mol nisbati aralashtirishimiz kerakki kislorod atomlarining soni nisbati 1 ga 4 bo'lishligi kerak ekan demak 1 ga 4 mana yozib oldik Xo'p, endi shu yerda mana nisbatlarda e'tibor bering mana 1 bu azot uch oksidiga kalsiy gidroksid esa to'rt tegishli bo'lganligi uchun mana to'rtni kalsiy gidroksid ro'parasiga birni al azot uch oksidni ro'parasiga uh, yozyapmiz demak proporsiyani ishlaymiz proporsiyani ishlasak demak ikki x teng bo'ladi to'rtni uchga ko'paytirsak o'n ikkiga x teng demak olti kelib chiqadi ular demak birga olti mol nisbati aralashtirilsa aynan aytilgani kabi birga to'rt nisbatda kislota atomlari uh, tenglashadi to'g'ri javob d op o'ttiz to'qqizinchi savol tahlilini ko'rib chiqamiz o'n to'rt millitr vodrod va o'n ikk millilitr kislorod aralashmasi portlatilgandan keyin qaysi gaz qanday hajmda reaksiyaga kirishmay qolgan yaxshi demak biz reaksiyasini yozib oldik vodorod e, va kislorod portlab reaksiyaga kirishadi va suv buglari hosil bo'ladi endi bu yerda e, juda yam ikkita e, modda miqdori berilgan masalalar qatoriga kiradi bular siz aniqlab olishingiz kerak bo'ladi qaysi biri ozroq ekanligini ya'ni vodorod agar tugab qolsa reaksiya to'xtaydi yoki kislorod birinchi tugab qolsa kislorod hisobiga reaksiya tugaydi va hosil bo'layotgan mahsulotlar ham ana shu oz moddaning miqdoriga qarab turib hosil bo'ladi ya'ni biz endi tekshirib ko'ramiz masalan o'n to'rt millilitr vodorod bor deb hisoblaydigan bo'lsak o'n to'rt millilitr vodorod uchun qarang ular ikkiga bir reaksiyaga kirishgan mana ikki ikki millilitr vodorod bilan bir millilitr kislorod reaksiyaga kirishadi o'n to'rt millilitr uchun yetti millilitr kislorod reaksiyaga kirishar ekan demak qarangda mana shu yerda bilib olyapmiz mana vodorodni to'liq reaksiyaga kirishib ketishi uchun yetti millilitr kislorod yetarli ekan bizda o'n ikki millilitr bor demak bundan ko'rinib chiqadiki o'n ikkidan yettini olib tashlaydigan bo'lsangiz besh millilitr kislorod ortib qolayotganligini ko'rishimiz mumkin bizda to'g'ri javob varianti bor d bo'ladi endi ikkinchi holat agar siz kislorodga qo'yib olgan bo'lsangiz ya'ni mana shu yerda o'zgartiryapmiz mana ozgina shuni tushuntirib qo'yaylik o'n ikki millilitr kislorod deb olayotgan bo'lsangiz o'n ikki millilitr uchun yigirma to'rt millilitr kislorod vodorod kerak bo'ladi a bizda esa yigirma to'rt millilitr vodorod yo'q o'n to'rt millilitr vodorod bor shundan bilamizki vodorod bu yerda oz miqdorda olingan shuning uchun biz vodorod hisobi bo'yicha amal bajardik to'g'ri javob d qirqinchi savol tahlili bir yuz o'n ikki milllitr kislorodda o'ttiz to'qqiz butun ikki milllitr vodorod yoqildi bunda necha gramm suv hosil bo'ladi va qaysi gaz ortiqcha olingan kelinglar dastlab biz qaysi gaz ortiqcha olinganligini topib olamiz ya'ni bizda hozircha vodorodni hajmi

o'ttiz to'qqiz ni 2 ga bo'lib qo'yishingiz kerak bo'ladi. o'n to'qqizu olti millilitri endi qarang sizda o'zi 112 ml bor kislorodni batamom yondirib yuborish uchun kislorodning atigi o'n to'qqizu olti millilitri sarflanar ekan vodorodni to'liq yoqib yuborish uchun o'n to'qqizu olti millilitrgina kislorod sarflanar ekan demak qolgani demak ortib qolishi aniq demak kislorod ortib qolayotganligi aniq ekan javob variantlarimiz ichida ham a b sdlr barchasida kislorod tortib qolayotganligi aniq endi ikkinchi holat oz miqdor demak vodorod ekanligini bilib oldik qancha gram suv hosil bo'lishligi savoli qo'yilyapti uning uchun demak o'ttiz to'qqizu ikki millilitr bu hajmiy birlik bo'lganligi uchun oldida ikki turgan bo'lsa yigirma ikki to'rtdan ikkitasi 44.800 ml ming qilib olyapsiz qarang yuqori bilan pastki qismlarni birliklari bir xil bo'lishligi shart men 44.8 to'rt litr yozib olishim mumkin bo'lmaydi bu yerda 44.800 ml deb yozib oldim mana ozi shu vodorod bo'lganligi uchun va mana bu yerda ikkita mol ikkimo suv hosil bo'lyapti ya'ni og'irligi 36 g bo'lar ekan proporsiyani bajaramiz ya'ni 39.2 ni ko'paytiramiz 36 ga bo'lamiz demak 44800 ga 0.0 mana nol butun nol uch yuz o'n demak bizda de to'g'ri javob varianti bor faqat buyerda ozgina e, yaxlitlangan a javobda ko'rinib turibdi 0.03 g berilyapti bizda no e u yoqdagi soni kichikroq bo'lganligi uchun ozgina yaxlatlangan va kislorod ortib qolayotganligi ham aniq 41 savol tahlili 20 ml vodorod va kislorod aralashmasi portlatilgandan so'ng uch butun ikki millilitr kislorod ortib qolibdi demak boshlang'ich aralashmadagi kislorodning hajmini milllitrda aniqlang juda judayam chiroyli savol ketdi masalan eshlaymiz bizda yigirma millilitr aralashma bor edi reaksiya o'zaro kirishgan ular portladi portlaganidan so'ng uch u ikki millilitr kislorod ortib qoldi degani bu uch u ikki millilitr kislorod ortiqcha bo'lganligini bildiradi shuning uchun olib tashlasak reaksiya kirishgan stixometrik nisbat uchun yetarli gazlar aralashmasi qoladi ya'ni o'n olti butun sakkiz millilitr o'n olti yu sakkiz millilitr reaksiyaga kirishganda hech qaysi biridan hech qanday miqdor ortib qolmas ekan demak u ikkiga bir reaksiya kirishganda uch millilitr gazlar bo'lar edi sizda o'n olti yu sakkiz millilitr bo'lganligi uchun siz, bol siz misol uchun mana sarflanayotgan kislorodni hajmini aniqlasangiz bo'ladi o'n olti butun sakkizni ko'paytirasiz birga bo'lasiz demak uchga 5.6 ml kislorod sarflangan demak 1608 olti yuz sakkizni ichidan besh butun kislorod bo'lgan bo'lsa qolgani qancha bo'ladi desa 1608 dan olib tashlasangiz 11.2 ml butun e, vodorodga tegishli bo'lgan yana uni ustiga uchu ikki millilitr kislorod ham ortib qolgan demak dastlab qancha kislorod bo'lgan reaksiyadan oldin deydigan bo'lsak demak reaksiyaga kirishgan bilan ortib qolganini yig'ib qo'yasiz bir biriga demak beshu oltiga qo'shasiz uch butun ikkini sakkiz butun sakkiz millilitr bo'lgan bo'ladi dastlab bizda to'g'ri javob varianti d qirq ikkinchi savol tahlili o'ttiz sakkiz millilitr vodorod bilan kislorod aralashmasi portlatilgandan so'ng to'rt butun to'rt millilitr kislorod ortib qoldi boshlang'ich aralashmada kislorodning hajmini millilitrda aniqlashligimiz kerak bo'lar ekan yaxshi endi demak aralashma 38 ml bo'ladigan bo'lsa bu yerda to'rtu to'rt millilitr kislorod ortib qoldi desa shu ortib qolgan to'rtu to'rt millilitr kislorodni olib tashlasak qolgani vodorod va kislorodni demak stixometrik nisbatda o'zaro ta'sirlashishi uchun yetarli bo'lgan hajm qoladi ya'ni 33.6 uch butun olti litr millilitr ho'p endi qarang 33.6 ml to'liq reaksiyaga kirishgan bo'ladi ya'ni ular bol 2 ga 1 nisbata reaksiyaga kirishgan uch sizda 33.6 ml bo'lganligi uchun misol mana shu yerda sarflanayotgan kislorodni miqdorini aniqlaydigan bo'lsak 11.2 ml kelib chiqar ekan endi mana bu hajmning ichidan 11.2 ml kislorod bo'ladigan bo'lsa ya'ni u vodorodni yondirish uchun yetarli bo'lgan vodoroddan ham qancha bo'lgan desa demak vodoroddan ham yigirma ikkiu o'ndan to'rt millilitr bo'lgan demak mana bu o'n bir butun ikki millitr kislorod yigirma ikkiyu to'rt millilitr vodorodni yoqib tugatgan va yana ortib ham qolgan kislorodni qanchadir qismi ya'ni to'rtu to'rt millilitr kislorod ortib qolgan demak endi biz hisoblaymiz 11.2 e, ml yondirish uchun sarflangan kislorod 4.4 ml ortib qolgan kislorod yig'adigan bo'lsak 15.6 ml kelib chiqar ekan bizda to'g'ri javob varianti b 43 savol tahlili mo'l miqdordagi kislorodda vodorod sulfid o'zaro ta'sirlashganda hosil bo'lgan suv bug'lari kondezatlangandan so'ng aralashma massasi yetti ikki grammi kamaygan bo'lsa reaksiyada qatnashgan vodorod sulfit massasini nima grammda hisoblashligimiz kerak bo'ladi demak vodorod sulfit bilan kislorodni ikki xil reaksiyasi bor mana yuqoridagi birinchisi va ikkinchisi faqat bu yerda juda yam e'tibor berish kerak bo'lgan joyi bor mol miqdordagi kislorodda e, yondirildi deb aytilgan shuning uchun biz reaksiyani birinchi holatini olamiz ya'ni mana shu reaksiya mol miqdordagi kislorodni yonish reaksiyasi mana bu yerda esa ikkinchi holatda mol miqdordagi emas ya'ni kislorod bu yerda yetarli miqdorda bo'lmaydi shuni evaziga demak oltingugurtni to'liq oksidlashga kuchi yetmasdan oltingugurtni o'zi qoladi reaksiyada endi massa demak suv bug'lari konstlanadigan bo'lsa u ikkinchi holatda oltin ugurt hisobiga ham suv bug'i hisobiga ham kamayib ketadi a lekin bizda hozirda mol miqdori kislorodda deyilayotganligi uchun birinchi reaksiyani olamiz demak bizga bu yerda nazariy bilim kerak bo'lar ekan. Xo'p, endi suv bug'lari konsesatlanganda aralashma dastlabki sharga keltirilganda suv bug'lari konsensatlangan paytda demak biza suv bug'i bug' sifatdan e, yo'qoldi ya'ni suvga aylandi shuni hisobiga mana bu yetti butun ikki gram suvning og'irligi bo'ladi siz shu yerdan necha gram vodorod sulfit reaksiyaga kirishayotganligini aniqlab qo'yasiz bo'ldi demak o'n sakkiz gramm suv bilan ta'sirlashgan paytda o'ttiz to'rt gramm vodorod sulfit o'n e, sakkiz gramm suv hosil bo'lgani e, bo'lishi uchun o'ttiz to'rt gramm vodorod silfit sarflanadigan bo'lsa yetti butun ikki gram uchun qancha deb proporsiya tuzamiz yetti ikkini ko'paytiraman o'ttiz to'rtga bo'lamiz demak 18 ga 13.6 uch butun olti gramm kelib chiqarekan mana bizda to'g'ri javob varianti d 44 to'rtinchi savol tahlili vodorod sulfid mo'l miqdordagi kislorodda yondirildi olingan suv bug'lari kondensatlanganda aralashma massasi 5.4 butun gramga kamaygan bo'lsa reaksiyada qatnashgan vodorod sulfidning massasini gramda hisoblashlik topshirigi qo'yilyapti endi bizda vodorod sulfidni yonishini ikki xil holati bor bundan avvalgi qirq uchinchi masalada ham bu narsani tushuntirib o'tdik demak kislorod agar mo'l miqdorda bo'ladigan bo'lsa oltingugurtni toroksidi va suv bug'lari hosil bo'ladi mana shu reaksiya bo'yicha demak reaksiyani tenglaydigan bo'lsak uch taqsim ikki ya'n bir yarim kislorodni oldiga koefftsient qo'ysak reaksiyamiz tepa teng bo'ldi endi olingan suv bug'lari kondensatlanganda massa besh butun besh butun to'rt grammga kamaydi degani demak suv bux sifatida yo'qoladi ya'ni suyuqlik bo'lib gaz e, sistemasidan chiqib ketadi endi o'n sakkiz gramm suv hosil bo'lishi uchun o'ttiz e, to'rt gramm vodorod sulfid yongan bo'lishligi kerak bo'ladi a sizda esa besh butun to'rt gramm suv bug'lari hosil bo'lganligiga ishora qilinyapti masalada shuning uchun siz vodorod sulfitni hajmini demak mana bu proporsiya bo'yicha massasini mana shu proporsiya bo'yicha topasiz o'ttiz to'rtni ko'paytirasiz demak besh butun to'rtga bo'lasiz demak 18 sakkizga o'n butun ikki gramm kelib chiqadi demak dastlab o'n butun ikki gramm vodorod sulfit olingan to'g'ri javob b